Assalomu alaykum, hurmatli yurttaşlar. Kasallik qayd etilishi bo'yicha Amerika Qo'shma Shtatlari eng birinchi o'rinda turibdi. Ushbu davlatda ro'yxatga olingan bemorlarning umumiy soni 1 million 69 mingdan ortiqroqni tashkil etyapti. Koronavirus kasalligi Rossiya Federatsiyasida 106 ming holatda. Qozog'iston Respublikasida 3402 ta holatda. Qirg'iziston Respublikasida 746 holatda va Tojikiston Respublikasida 15 ta holatda qayd etilgan. Hurmatli yurttoshlar, O'zbekiston Respublikasida koronavirus kasalligi bilan ro'yxatga olingan bemorlarning umumiy soni ayni daqiqalarga kelib 2046 nafarni tashkil etyapti. Kasallanganlarning 1133 nafari, demak bu 55.5% kasallikdan to'liq sog'ayib reabilitatsiya markazlariga o'tkazilgan. Sog'liqni saqlash vazirligi taqdim etgan ma'lumotga ko'ra, respublika bo'yicha yuqumli kasalliklar shifoxonalari va moslashtirilgan shifoxonalarda koronavirus kasalligi bo'yicha davolanayotgan 904 nafar bemorlarning 10 nafarining ahvolini mutaxassislar og'ir deb, 2 nafarining ahvolini o'ta og'ir deb baholamoqda. Hurmatli yurttoshlar, ushbu bemorlarning barchasi tibbiy nazorat ostiga olingan. Joylardagi bemorlarni davolash jarayonida respublika mutaxassislarining, olimlarining ishtiroki ta'minlangan. Viloyatlar va Toshkent shahri bilan telemuloqot, telemaslahatlashuv tizimi yo'lga qo'yilgan. Hurmatli yurttoshlar, respublikada karantin tadbirlari davom etyapti. Lekin sizni xabaringiz bor, shaxsiy avtomobillarda harakatlanishga, uy atrofida sayr qilishga ruxsat berildi. Biroq agar siz o'zingizda yo yaqinlaringizda bironta bir shamollash belgilarini sezsangiz, tana haroratini ko'tarilganini, tomoq og'riganini, yo'tal holatlari bo'ladigan bo'lsa, zinhor ko'chaga chiqmang. Boshqalarga kasallikni yuqtirib qo'yishdan o'zingizni saqlang. Siz esa zudlik bilan tibbiyot xodimlariga telefon orqali murojaat qiling va shifokorlarni uyingizga chaqiring. O'ylaymizki, siz ongli ravishda bizni tavsiyalarimizni qabul qilyapsiz va mana shu tavsiyalarga rioya etish barobarida respublikadagi epidemik vaziyatni barqarorlashtirishga hissa qo'shasiz degan umiddamiz.